Tinch xotirjam hayot, nurashon tong, osuda tun. Bu osoyishta hayotimiz, huzurbaxsh kunlarimizda, emin-erkin yashashimizda ichki ishlar organlari xodimlarining ham xizmati bisyor. Kunutun o'z oromidan kechib, osoyishtalikni ta'minlash uchun faoliyat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlari borki, ko'ngillarda halovat bor. Tinch uxlaymiz, xotirjam yashaymiz. Ming afsuski, ba'zida tinchlik barqarorligini ta'minlash yo'lida o'z xizmat vazifasiga vijdonan yondashayotgan xodimlarga nisbatan zo'ravonlik ko'rsatayotgan kimsalar ham uchrab turadi. Xususan joriy yilning 11 may kuni Kattaqo'rg'on shahar Zarafshon mahallasi joylashgan oshxonalarning birida janjal bo'layotganligi to'g'risida ichki ishlar bo'limiga xabar kelib tushadi. Janjal bo'layotgan hududga zudlik bilan shahar ichki ishlar bo'limining 3 nafar profilaktika inspektorlari yetib borishadi. 2024 yil 11 may kuni soat 18:00 Zarafshon MFI Buxoro ko'chasida murojaat yuzasidan borganimizda 4 nafar shaxs juda ham mast holatda oshxona egalari bilan janjallashayotgani aniqlandi. Shundan so'ng ulardan biri oshxona egasi ayol kishini haqoratlab, unga qo'l ko'tarayotganda biz borib 2 nafar hamkasbim bilan ularni ajratishga harakat qildik, lekin ular bizni qonuniy talabimizni bajarmasdan bizni ham haqorat qilib qochmoqchi bo'lishdi. Shundan so'ng ulardan biri mashinani mast holatda haydab, hamkasbimni qasddan mashina bilan qattiq turtib o'tib ketdi. 4 nafar yosh yigitlar o'ta kuchli mastlik holatida oshxona egalari bilan yegan taomining pulini to'lamaslik uchun janjal qilib, oshxona egasi bo'lgan ayolni haqorat qilishadi. Chiqsam bitta banketga 4 ta yosh yigit o'tiribdi. Tonmayman. Endi bittasini toniyman, avval kelib ketgan balalar. Keyin juda ham xunuk o'tiribdilar, hammasining kayfi zo'r. Hamma narsani to'pgan, sochgan xunuk o'tiribdilar. Kechkari kirib adashyapman, bular so'kinyapti, eshitilyapti. O'g'lim ular ogohlantiryapti, chiroyli o'tiringlar ham bu kirib kelib ketyapti uydagilarim deb. Bu balalar turib mashina ham ikkitasi mingan. Bittasi nima qilmoqchi bo'lib o'tiribdi. Keyin o'g'limdan so'radim, hisobni qilinglimi bular bilan dedim, yo'q, aya pullar yo'q ekan, nasiya bo'ladi. Keyin men tezgina mashinaga qarab yurdim. Men pul yo'qligim bilyapman. Hech kimsa bironta zalogga narsa olib qo'ymoqchi bo'ldim-da, keyin mashina eshigini shuni ochdim, yopib olganlar eshigini. Ukajon dedim, tushinglar, kim men bilan gaplashyapti, hisob kimni bo'yniga dedim. Hech qaysi pisan qilmayapti, ahmoq qilib kulyaptilar dema ustimni. Keyin men aytdim, hech kimsa zalogga narsa qoldiringlar desam, sen kimsan deyapti menga qarab. Sen oshxonangga palon qildim-da, men haqorat yo'q gaplar aytyapti. Janjalga chek qo'yish maqsadida xodimlar aralashib, yigitlarni tinchlantirmoqchi bo'lganida, shovvozlar xodimlarga faol qarshilik ko'rsatib, ularga kuch ishlatishadi. Vaziyatdan qutulib qolmoqchi bo'lgan yigitlardan biri sherigining Cobalt rusumli avtomashinasi boshqaruviga o'tirib, kapitan Maqsud Rajabovning ustiga qasddan haydab, uni turtib yuboradi. Hamkasblar bilan voqea joyiga borgan vaqtimizda 4 nafar fuqaro mast holatda oshxonaning egalari, onasi va o'g'illariga urush janjallashayotgan ekan. Ushbu fuqarolarni tinchlantirmoqchi bo'lgan vaqtimizda ushbu fuqarolar bizga faol qarshilik qilib, avtomashinasini ustimga haydab yubordi. Hamkasblarim meni sog'lig'imni xavotir olib, Kattaqo'rg'on shahar tibbiyot birlashmasi olib bordi. Shunda shifokorlar birinchi tibbiy yordam ko'rsatdi. Javohir degan bola bu 98-yil, kecha masub qoldimi, tortishib qoldida. Nimadan kelishmovchilik? Kelishmovchilik baliqni pulini berilmagan. U o'sha bola baliq pulini to'lamadi-da. Baliq pulini to'lamaganlar. Keyinchi? Keyin u ayol baliq pulini berdi. Mojaro bo'ldi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlarday, barcha shaxslar qo'lga olingan. So'nggi pushaymon esa o'zingga dushman. Hozirda mazkur holat yuzasidan Kattaqo'rg'on shahar prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchilar protsessual tartibda qamoqqa olingan va tergov harakatlari olib borilmoqda. Holat gumonlanuvchilarning ota-onalari ishtirokida muhokama qilinib, farzand tarbiyasi borasida tushunchalar berildi. Bundan keyin xushyorlikni yo'qotmaslik kerak. Farzandni tarbiyasi bilan shug'ullanish kerak. Ertaga "Dod, mani balam aybdor emas" deb to'rt tomonga chopganingiz bilan bu foydasi yo'q. Bilmasam, balam qapasiz, nima qilaman? Mana kechirsanglar, nima yaxshi. O't sotga o'tkazibsiz. Qilgan ishimdan pushaymonman. Qani vaqt orqaga qaytib qolsa, shunaqa bo'lishini bilganimda bormaydim ham, o'tirmaydim ham bu joyda. Hozir vaqt qaytib qolsa, o'tirgan joyimda turib ketaydim shu joyda. Mingdan ming pushaymonman qilgan ishimdan. Kechirim so'rayman.
Odil sud fuqaroning xatti-harakatlari yuzasidan tegishli qaror qabul qiladi albatta. Lekin u vijdonning so'rog'iga qanday javob beradi? Xodimga nisbatan noto'g'ri ish qilganini hushyor holda emasdim deb oqlashi mumkin. Bunday holatda avtomashina boshqarishi oqibatida kimgadir zarar yetishi, o'zi va o'zgalarning hayotiga zomin bo'lishi mumkinligini o'ylab ko'rarmikan? Axir ushbu xodimning ham farzandlari bor-ku. Ana shunday ko'ngilsiz holatlar turli huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olishda xizmat vazifasiga fidokorona yondashayotgan ichki ishlar organlari xodimlariga boringizga shukr deymiz.